Assalomu alaykum mebelchi ustakalar va kosibchi ustakalar. Biz lazur установка qilishlar boshladik. Xizmat bo'lsa 91 611 73 75. Mana o'rnatdik. Hozir дымоход lar qo'yilmagan, hali tajribada ishlamoqda. Дымоход lar qo'ymadik. Mana bularni hammasini kesdi. Mana lazer stanoklarni установка remont qilamiz. Kimga установка, nigirovka qilish kerak bo'lsa, murojaat qila olasizlar. O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. Qirg'iziston va Tojikiston, Qozog'istonga kelishsak, ishonchli bo'lsa boramiz. Rover tig'a alishadiganlarni ham установка remont qilamiz. O'zi material qo'yadiganlarni ham. Bu kiromka stanok, kiromka stanokni ham установка remont qilamiz har qandaysini. Vintovoy kompressor, buni ham установка qilamiz, remont ham qilamiz. Двухтонный stanok, установка va remont qilamiz. O'zi kesadiganni ham qilamiz. Remontini ham, установка sini ham.